Nimaga xitoyliklar bizni urf-odatlarimizga aralashyapti? Nima haqqi bor ularni? Assalomu alaykum, Shavkat Mirziyoyev. Men murojaat bilan chiqyapman. Nima uchun xitoyliklar O'zbekistonga kirib keldi? Biznes sohasiga kirib keldi, bu narsani eshitdik. Lekin yana bir xabarlarda eshityapmizki, O'zbekistonning yerlari sotilyapti xitoyliklarga. O'zbekistonda qarzi bor Xitoydan trillion deb, bu narsani ham eshitdik. Nima uchun? Bizga mana shu narsa haqida ma'lumot bering. Biz xalqmiz. Sizni prezidentlikka biz saylaganmiz. Xalq saylagan. Siz xalqni eshitishga majbursiz, xalqni yengillik kiritishga majbursiz. Свет ni narxini oshirib tashladinglar. Gazni narxini bir yilda 3 marta oshirib yubordinglar. Ya'ni gapirgan odamni qamoqqa tiqyapsizlar, qamoqqa tiqyapsizlar. Ha, xalqni unda kim eshitadi? Konstitutsiya juda ham mukammal ishlangan. Bizni qonunlar juda ham mukammal. Qonuningiz boylarga ishlamayapti, faqat kambag'allarga ishlayapti. Kambag'allar esa qaqshayapti faqat. Bizni ham eshitadigan bormi o'zi? Uyg'onaylik, bir birimizga поддержка beraylik. Men olib chiqaman. Men hamma narsani olib chiqaman agar meni ham qamatib olishmasa. Men O'zbekistonni yomonlamoqchi emasman. O'zbekiston bizniki. Men faqat prezidentdan yordam talab qilib chiqyapman, xalqqa yengillik bering deb. Bitta deputatingiz chiqdi, gazni ovqat qilsang, kosang oqarmaydi. Bu gapmi bu? 5600 so'm puling bo'lsa, sendan boy inson yo'q bir kunda. Buni qanaqa tushunish mumkin? O'rtoqlar, yurtdoshlar, menga поддержка beringlar. Birgalikda chiqamiz. Faqatgina поддержка, поддержка, поддержка berib tashlanglar menga, bo'ldi, tamom. Agar ertaga qamalib ketsam, orqamdan turib beringlar, xalqmiz biz. Xalq prezidentni kimligini tayinlaydi. Siyosat bu xalq. Agar xalq bo'lmasa, siyosat ham bo'lmaydi, davlat ham bo'lmaydi. Bizga faqat yengillik talab qilishingizni so'raymiz. Bu videoni maksimal hammaga tarqatinglar. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, hammaga. Albatta menga поддержка bo'linglar, obuna bo'linglar. Menga yordam beringlar. O'zbekiston.